Assalomu alaykum. Akalar, sizlarga mol kerak yoki mol olmoqchisizlar, mol olib yuribsizlar, mol olmoqchi bo'lib yuribsizlar, ya'ni nasldor oqbosh parodali mol boqaman deyapsiz. Bittami, ikkitami, uchtami, 10 taga do. Bir xo'ja akamizni mini fermasiga kelganmiz, xudo xolasa. Mollarni ko'rishinglar mumkin. O'tganiga bu mollarimizni 2 oy bo'lgan. 2 oydan beri уже bular baylovga tushib, yemga tayyor holatda. Hammaga qiziq bo'lgan holat, narx-navolarini ham xudo xolasa triklolarini ham hamma yo'g'ini sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Molni mana bitta ko'ringlar, orqasidan ham. Уже 2 oydan beri bular ancha etlanib, mana bo'ynilariga ham, tepalariga ham olishni boshlagan. Mollarimiz xudo xolasa hammasi zo'r tanlab olingan. Mollarga shunday bitta baho beringlar. Yeb ichishlari hamma yo'g'i sog'ligi joyida. Suvaylik, tuyoqlari ham hamma yo'g'i xudo xolasa zo'r. Agar sizga mollar jiddiy yoqqan bo'lsa, like bosishni esdan chiqarmanglar. Mana ko'ringlar. Har bittasini alohida ko'rsatyapmiz. Silos, hashay, kepay, nima bersangiz yo'radi, o'rgan bo'lgan. Bu mollarimiz yemga tayyor holatda. Eng kichkinasi menimcha shu molimiz. Eng kichkinasi qolgani deyarli bir xildaroq jinni 5-10 kilo trivesiga farq qilishi mumkin xolos. Agar siz shunaqa moldan 10 tasini olaman, niyat qilib yuribsiz, bozordan olsam, ishonchliimikin, yeb icharmikin deyotgan bo'lsangiz, bu mollar mana o'tganiga 2 oy bo'lgan, 2 oydan beri yemda turgan holatda, yemga tayyor holatda. Pul zararligidan bu narsa sotilyapti. Bunaqa ishonchlik, bunaqa yemga tayyor holatda sinovdan chiqqan molni topish ham hozirgi kunda oson emas. Endi bu mollarimiz narxi albatta hammaga qiziq. Endi bu mollarimiz oldidan ham bitta operator shunday oldidan ham bitta olib boraylik. Videoda haligi 10 minut, 15 minut qilib uzoq qilib o'tirmaymiz. Videoni qisqa qilamiz, hamma ko'rishi uchun, hammaga tushunarli bo'lishi uchun. Buni narxini ham aytamiz. O'rtacha trikilolarni ham xudo xolasa sizlarga aytib o'tamiz. Endi arzonmi, qimmatmi, videoda sizni ko'zingizga katta ko'rinayotgan bo'lishi mumkin yoki kichkina ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun hammasini xudo xolasa aytib o'tamiz. Mollarimiz mana oldi holatda. Hammasini yeb ichishi, silos yeydi, kepay yeydi, hashay yeydi mana. Ko'ryapsizlar. Hammasi xudo xolasa yemga tayyor holatda. Bugun olib borasiz, ertadan xudo xolasa yemga tiqishni boshlaysiz. Narxiga keladigan bo'lsak, bular qo'yiq suviga hammasini bitta olgan odamga 23 milliondan deyilyapti. Kami bor mana. Yelkalarini ko'ringlar, mana o'sha bo'yinlarini ko'ringlar. Xudo xolasa zo'r. Mollarning sifati ham hamma yo'g'i shu joyida tanlab olingan mollar. Bu narsa endi videoga sizlarga qaysi darajada chiqyapti. Bitta olgan odamga bu hoji akamiz 23 milliondan xayriga xudo xolasa o'tib beraman. Hamma yo'g'i joyida deb shuna dedi. Videoga o'zi chiqishni xohlamadi. Shuning uchun biz o'zimiz qo'yapmiz, biz o'zimiz taniymiz, o'zimiz bilgan narsani videoga olamiz. Ishonchli. Endi bu mollarimiz 23 milliondan sizni ko'zingizga kichkina ko'rinyapti. Kichkina ekan, qimmat aytyapti deyotgan bo'lsa, mollarimizni trivesi ham eng kichkinasi ham 300 kilo pilusida. 300 kilo. Kattasi 340 kiloga do. Qo'yiq suviga xudo xolasa bitta olgan odamga menimcha 320 kilodan ko'pga aylanadi. Alloh alam, xudo xolasa, xudo adashtirmasin. Olasanglar har bittasini tortib olishinglar ham mumkin. Buni O'zbekiston bo'yicha bitta hammasini olgan odamga O'zbekiston bo'yicha dastavkasini ham xudo xolasa kelishib olinsa qilib beradi narx-navosini. Masalan, siz uzoqdasiz yoki
Rossiyadasiz yoki Samarqanddasiz yoki Xorazmdasiz, qayerdadirsiz, mollarni ko'rdingiz. Videosini o'zi pastda nomerini qoldiramiz. O'zi ham yumaloq video yoki aniq Telegramlardan ham videolar tashab beraveradi. Narxini kelishib bo'lsangiz, O'zbekiston bo'yicha dastavkasini ham qilib beradi. Mollar xudo xolasa yemga tayyor holatda. Akalar, video yoqqan bo'lsa, mollarimiz yoqqan bo'lsa, like bosishni esdan chiqarmanglar. Podpiskani ham bosib qo'yasizlar. Pastda nomerda Hoji akamizni nomerini qoldiramiz. Telefon qilsanglar, fonning hamma ma'lumotni telefon orqali sizlarga yetkazib beradi. Akalar, sog' bo'linglar, salom.